Mana rancho. Ha, otaga hormang. Ha, rahmat. Zo'r. Aytchi, o'tincha bor ekan, yukla. Ya. Kaç demedi indemedi. O'tda yuribdi hozir. O'zi yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Charchamasdan. Rahmat, rahmat. Tinchmisiz? Tinchmisiz? Ha, rahmat. Ha, yaxshi. Tabiatni bir olib qo'yaylik. Yaxshi-da, yaxshi, yaxshi. Qarang mana, chiroyli joylar. Aha. Bitta yavamiz bor mana. Oh, chiqatda. Ha, hozir Bitta Jiguli. Bitta mana skuter qani? Oh, hozir. Bitta yava mana. Bitta yava bor. Bitta skuter. Ha, skuter. Hammasi bir kishiniki. Bitta Labo ham bor. U narada ekan. Qaysi birini minamiz? O, hoji aka. Yavalarni esdan chiqarib yavalarni. Qarang mana, toza. Bo'lmasam erta minamiz mana dalada. Mana Rahmat akam bunaqa bir antika dacha quribdilar. Buni qarang. Osiyo bahor nima deydi? Fermer xo'jaligi, ha? Eshikni ochingchi, Ahmad aka. Ichini ko'ramiz. Mana buni qarang, salonni qarang. Bu yerda hamma instrumentlardan bor ekan. O, gap yo'q, ey. Talantiga qoyil, talantiga. Buni ichiga kirib olsangiz, mana batareyalar bor. Mana batareyalar. Buni qarang. Cho'tki joy qilib olibdilar. Mazza-yu, ha? Bag'i dala. Mana ag'a ranchota mana. Tabiatni qarang. Qali? Baho beribsiz. Bu qanaqa ekan desangiz, ko'chma ekanda bu. Sudrab ketsangiz bo'laver ekanda buni. Ko'chinglar desa, boshqa joyga ko'chirib olsangiz ham bo'laver ekan, zagonniyaga. Qoyil omali. Shirin sevgimni.